Assalomu alaykum. Ramazon ro'zasini niyat qilib ro'zani boshlangandan keyin yuvinish mumkinmi? Ustidan suv qo'yib yuvinish yoki katta suvning ichiga tushib yuvinish mumkinmi deb so'rabdilar. Azizlar, bu ham bir qancha vaqtdan beri mu'min musulmonlarni biroz ikkilantirib, shubhaga solib turgan masalalardan biri desak to'g'ri bo'ladi. Ro'zador odam Ramazonning ro'za paytida kunduzi chog'ida ustidan suv qo'yib, og'zi va burniga suv kirib ketishidan ehtiyot bo'lgan holatda suv qo'yib yuvinishi mumkin. Albatta, bunda ham zarurat tufayli, biror bir badanidagi hidni ketkizish tufayli yoki junub bo'lib qolgan bo'lsa, o'sha o'zidagi nopokligini ketkizish tufayli yuvinishi joiz, unga demak ruxsat. Ammo zarurat yo'q, bekordan bekorga yuvinaverishlikdan demak ehtiyot bo'lish kerak. Chunki bu ro'zaning savobini kamayib qolishiga sabab bo'ladi. Endi katta suvning ichiga tushib yuvinish masalasida esa katta ariqning yoki katta bir hovuzning ichiga tushib yuvinishda ulamolarimiz bundan ehtiyot bo'lishni, o'zini tiyishni tavsiya qilganlar. Chunki iloji yo'q, unda og'izdan, burundan yoki boshqa joydan insonning tomog'iga suv kirib ro'zasini buzib qo'yish ehtimoli ko'proq bo'ladi. Shuning uchun unaqa katta suvga tushib cho'milishdan inson o'zini ehtiyot qilish kerak. Shunda inshaalloh ro'zasida fazilat bo'ladi, yaxshilik bo'ladi, savob ko'p bo'ladi. Bayr ayrimlar bu masalani joiz degan bo'lsa ham, mu'min musulmonlar bu masalada ehtiyotkorlik tarafini, demak, ro'zasini, ibodatini durust bo'lish tarafini tutishliklari lozim bo'ladi.